Londondagi Baker Street stansiyasi qayta ishlay boshladi. Bu vaqtgacha politsiyaga stansiya hududida shubhali avtomashina topilgani to'g'risida ma'lumot tushgan. Mazkur xabardan keyin tartib soqchilari stansiyani qurshovga olib, u yerdagi yo'lovchilarni xavfsiz joylarga chiqarishgan. Shuningdek, stansiyaga boruvchi avtoyo'llar yopilgan edi, biroq tekshiruv ishlaridan keyin politsiya stansiyadagi to'siqlarni olib, yo'lovchilarni tashish qayta jonlandi. Voqea bo'yicha hukumat vakillari tomonidan hozircha hech qanday sharh berilmadi. Parijda bo'lgan qo'poruvchiliklardan keyin o'lka hududida terrorchilarga qarshi to'xtovsiz operatsiyalar olib borilmoqda. Kuni kecha Belgiyadagi reyd davomida Fransiyadagi portlashlarda ishtiroki bor bo'lishi mumkin deyilgan 9 nafar kishi qo'lga olindi. Hukumat vakillarining so'zlariga ko'ra, qo'lga olinganlarning 2 nafari qo'poruvchilik uyushtirgan odamlar bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqada bo'lgan. Hozir mazkur shaxslar ustidan tergov ishlari davom etmoqda. Los-Anjelesning xalqaro aeroportida politsiya xodimlari samolyotga chiqishga harakat qilgan noma'lum kishini qidirmoqda. Tartib soqchilarining ma'lumotiga ko'ra, uchuvchilar formasini kiyib samolyotga yo'lovchilar chiqadigan trap orqali chiqishga harakat qilgan. Uni aeroportning bir xodimi sezib qolgan, natijada noma'lum shaxs qochishga ulgurgan. Samolyot erta bilan Nyu-Yorkka uchmoqchi bo'lgan, biroq tezkor ma'lumotdan so'ng mazkur havo qatnovi to'xtatilgan. Hozirda qidiruv ishlari davom etmoqda.